Assalomu alaykum, Bekmamin va gazining ashirdik podpischilari, sizlarga 11-chi seriya to'g'risida kamroq ma'lumot berib o'tamiz. Redmi Note 11, Note 11 S'lar, 11 Pro va P'lar to'g'risida kamroq ma'lumot beramiz. Redmi Note 11 larimiz bor, 4.64 taligi 11990 rubl, bu yerda xarakteristikalari yozilgan. Android 11 da ishlaydi. 4.64 taligi 11990 rubl bo'lyapti. Undan tashqari 6.128 taligi bor, 12990 rubl. Buning ham bu ham Android 11 da ishlaydi. Ko'plar qiziqsa kerak, kamerasi necha megapikselda? Kamerasi 50 megapiksel, atpechatkasi yonida, past baland qilayotgan va ikkita kolonkasi bor, pastida va tepasida kolonkalari bor. Yaxshi past chiqarib beradi musiqa eshitganda. Bundan tashqari 11 S'lari ham bor, operativka 8. Note 11 S 8128 15490 rubl. Mana shunday telefoncha, buning qora sveti ham bor, anaqa ko'k svetlardan ham bor. Mana shunday bu ham. Do'stlar, va Redmi Note 11 Pro yaqinlashtiramiz. Bu 8 ga 128 16490 rubl. Buning protsessor MediaTek Helio G96 da ishlaydi. Buning 3 xilda sveti bor do'stlar. Oq sveti bor, qora sveti bor va ko'k sveti bor. Mana bu 108 megapiksel, buning ham atpechatkasi yonida, past baland qiladigan va bunda kolonkalari juda ham mo'shni. Ikkita kolonkasi bor. Narxini aytdim, 16490 rubl. Do'stlar, lekin oq svet bor, dahshat bo'ldi. Mazza svet ekan. Keyin Redmi Note 11 Pro 5G do'stlar, mana bu 5G da ishlaydi. 8128 19490 rubl. Bularning protsessori Snapdragon da ishlaydi. Snapdragon 695. Bu ham 108 megapiksel, ochib ko'rsataman. Mana xarakteristikasi 67 Watt turbo charging zaryadkasi bor. 120 GHz ekrani, yana 120 GHz Snapdragon, yana 5G da ishlaydi protsessor. Mana orqa dizaynchasi do'stlar, Redmi 5G, yana 5G, 5G. Buning narxi 19490 rubl do'stlar. Magazin Bekmo bo'lishlaringiz mumkin. Bugun juma, juma emas, muborak bo'lsin. Bugun juma kuniga Chipolstek 5 platna hadya bo'ladi. Ma'lumotlar yoki telefonlar to'g'risida biron qiziq bo'lsa, qanaqa telefon olmoqchi bo'lsangizlar, dostavka ham bor do'stlar. Dostavka Rossiya bo'ylab 300 rubl. Ma'lumot uchun telefon nomerlar. Savollar bo'lsa shu nomerga telefon qilaveramiz.